hamma gel. Benim ismim Bahtiyarov Temur. Ben ofis dersörlerde işler kursuda okuyman. Ben bu yöre kegemge bir aydan açtı. Ben azı Excel dersörde bir ütmeli cedverini işlerini göstermem. Büyütmeli cedverli var bizde. Lekin narxi bilan umumiy narxi yo'q. Biz hozir uni topamiz. Teng VPR funksiyasidan foydalanib, tabulatorni bosib, olmani belgilaymiz. Shift 4. Keyin mahsulot nomini va 1 kilogramga olinganini bosib F4. Keyin Shift 4 2 Shift 4, potom keyin loj chiqadi. Tabulatorni bosib, skobkani baklaymiz va enter. Va bizda birinchi narxi chiqdi. Uni hammasini topish uchun sразу biz hozir 2 marta plusni bosamiz. Mana bizda hammasi chiqdi. Umumiy narxini topish uchun teng 60 belgilaymiz, ko'paytiramiz narxini. Enter. Mana birinchi umumiy narxi chiqdi. Uni ham sразу topish uchun ikkita plusni bosamiz va hammasi chiqdi umumiy narxini. Keyin hamma umumiy narxini qo'shib necha so'm topganini bilib olish uchun avtosummani bosamiz va bizda mana umumiy narxi chiqdi. Men hali endi 5-sinf o'taman. Biz ham maktabda informatika 5-sinf sinfdan o'tiladi. Lekin men allaqachon kompyuterni bilaman. Uning uchun dataga rahmat.